Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'shqozlar, qo'chqor ishqibozlari, haqiqiy mana bunday Arashan ishqibozlari. Bugun hafta kuniga seshanba, boshlangan kunlaring xayrli va barakotli bo'lgan degan holda video syomkalarimizni boshlaymiz. 2026-yil 30-iyun sanasida turibmiz. Bugun mana shunday haqiqiy Arashan zotdor qo'ylarimiz, liniyali qo'ylarimizni video qilamiz. Video yoqsa bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'raymiz. Qo'ylar juda chiroyli. Quloqlari 20-21, bo'ylari 90-95 chiqsa kerak. Bu yoqda ham sariqlar bor. Bular narxini telefonda gaplashamiz, telefon qilganlaringda. Qo'ylarni uzunligi ham juda uzun, mana. Juda uzun qo'ylar ham. Qo'ylarning yeyotgan narsasi ham juda yaxshi narsa. Mana qo'ylarning uzunligi, semizligi, qo'ylarni kallalari juda chiroyli qo'ylar. Yaxshi holatda turibdi. Xudo xohlasa olib boqsangiz baraka topasiz. Zotga, zotdor qilib olaman, naslga. Bulardan bola olaman, bitta sovliqqa qo'shib qo'yib degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Liniyasi bor qo'ylar, muhimi liniyasi bor. Telefon raqamlari telefonda ustiga qo'yib qo'yamiz. Telefon nomerlariga telefon qilsalaring kelishamiz, ozmoz kamini o'tib beramiz, kam qilib beramiz. Qo'ylar juda chiroyli turibdi. Quloqlarini qarang. Mana quloqlar. Juda keng qulog'i ham, qulog'ini dumbarazizlari, oyoq kengligi juda yaxshi holatda turibdi qo'ylar. Mana qo'ylarning holati. Mehnatimizni qadrlab qo'llash uchun bitta like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa mana shunday qo'chqorlarni har doim chiqarib turamiz.